dori tufayli vafat etgan, Samarqandda bo'lgan dori tufayli vafat etgan bir nechta bolalarni eshitib, bu voqeadan keyin meni ham yuragim larzaga keldi. Bitta narsani men iti. Buni davlat keskin choralar ko'rishi kerak. Keskin choralar ko'rish kerak. Qachondir nimadir voqea ro'y bersa, bizlar keyin bong urib boshlaymiz, darhol o'sha dori ustida harakat qilib boshlashadi. Mana sizlar kelishingizdan oldin men qarab qo'ydim bu yerda. 2022 yil, ya'ni shu yil 2 aprelda Vazirlar Mahkamasining 149 qarori qabul qilingan ekan. Ya'ni tibbiy vositalarni shu bilan birga dorilarni raqamli markirovka qilish. Oddiy xalqqa tushunarli bo'lsinchi aytaman. Dori qaysi zavodda ishlab chiqildi? Chegaradan qachon o'tdi? Kim uni ekspertizadan o'tkizdi? Qarang, kim? Kimdan sotib olindi? Qaysi shifoxonaga borildi? Ya'ni IT texnologiya, raqamli texnologiyani qo'llab, dorini sifatini darib chiqarib berish imkoniyati bor. Trek deb chet tilida qo'llaniladi. Bizada mana aprelda shuna qaror qabul qilinib, 1-sentyabrdan boshlab hamma dorilar o'tadi deb etilgan. Mana Vazirlar Mahkamasining o'zining qaroridan foydalanib, barcha dori vositalarini ekspertizadan o'tkazish kerak. Ularning sifatini tekshirish kerak. Ana undan keyin nimaga qo'yish kerak degan edim. Xususiy klinikalarga ham, davolash profilaktik muassasalarga ham bu narsa qilinmayapti. Mana men hozir qaradim, dori vositalarini nazorat qilish agentligi, men balkim adashishim mumkin, hozir men ko'ryapman. Avvaldan bilardim, Sog'liqni saqlash vazirligi ichida. Sog'liqni saqlash vazirligiga bo'ysunadi. Mening fikrim bu alohida bo'lishi kerak. Prezident administratsiyasiga bo'ysunishi kerak. Dorilar bilan bo'lgan dori mafiyasi, mana neft mafiyasidan keyin 2 o'rinda turadi deb aytishadi. Bu alohida bo'lgani uchun bitta korrupsion sxema juda ham hakalik otib ketgan. O'sha vazirlikda o'tiradiganlardan tortib sertifikat berish, sifat nimasini berish shunday qo'l qo'yib yuborilaveradi. Men buni bir necha marta aytganman. Bunda qo'l qo'yilmasa nega? Sifatsiz dorilar eng yomonidan bolalar o'layapti. Kattalarda asoratlar bo'layapti. Eng yengil varianti foyda qilmayapti. Ya'ni foyda qilmagan pustishka dorilar deydi. Dorilarni qanchaligini biz bilmaymiz, foyda qilmaydigan dorilarni. Bularni tekshiruvdan o'tkazish kerak. Zudlik bilan Vazirlar Mahkamasi mustaqil ekspertlar tarkibini tuzish kerak. O'z fikriga ega bo'lgan vrachlar, farmakologlar, prokuratura xodimlari, DXX xodimlari, KRUdan iborat katta guruhpa tuzish kerak. O'sha guruhpa avvalambor sertifikatlash, dorilar sifatini nazorat qilish komitetini tekshirish kerak. Qaysi dorilarga ular ruxsatnoma bergan bo'lsa, o'sha dorilarni tarkibini tekshirish kerak. Men sizga ishonch bilan aytaman. O'zbekistondagi 50% dorilar bular pustishka bo'lib chiqishi mumkin. Shunaqa deb aytmay, chunki men uni tekshirib ko'rmaganman. O'zim mana shu kasalliklarni ko'payib ketish. Berayotgan dorilarimizni tavsiyalarimiz natija bermasligi shu bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Biz bunga qarshi tura olamiz, faqat o'zimiz. Demak, vazirlikning bu qo'lidan kelmayapti. Farmakologik dori vositalarini sifatini nazorat qilish sotib olingan korrupsioner deb hisoblaydigan bo'lsak, parallel ravishda mustaqil jamoat tashkilotlarini tuzish kerak. Mana men oldinroq aytdim, mustaqil olimlar hamjamiyatini tuzishlikda ilmiy jamiyat nimasi bilan bog'liq va ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan joylarda o'sha senat qaror qabul qiladimi, oliy majlismi to'xta deb bizga tekshirilik deb aytdim shu mana mustaqil olimlar hamjamiyatini har bir soha bo'yicha. Bu yerda zudlik bilan mana shuni qilish kerak. Zudlik bilan ekspertlar kengashini tuzib, hali ishchi guruhni tuzib, hamma dorilarni tekshirib boshlash kerak. Va albatta raqamli IT texnologiyani kiritib, e'tibor qiling, yana bir marta aytaman.
Demek zavod ishlab chiqardi. Mana markirovkalari bor, raqamli markirovka deydi. Vazirlar Mahkamasining 149-chi qarori ham bor. Ko'z oldiga keltiring, dori kelyapti, qayerdan chiqdi? Tarkibigacha kimga qo'liga bordi, qayerga nima qildi? Bu prokuratura quru xodimlarining ishini osonlashtiradi. Bular kompyuterga kiritiladi. Maxsus mana shura kompyuterga kiritilmasa, shunda buni siz ham tekshira olasiz. Bostingiz o'sha Doc1-Max degan dori bosganda darrov chiqadi. Qayerda chiqdi? Indiyada chiqdi bilamiz. Kim chiqardi? Qayerga ketyapti bu dori? O'zbekistonga ketyapti. Ha, davay. Ichi kim biladi qanaqa narsalar bor? Qanaqa ingredientlar bor? O'sha 1 gram massani yoki 500 mg massani ta'minlab beruvchi nimalar bor? Hamma dorilarni, dori vositalarini barcha shifoxonalarda raqamli mana shu markirovkadan o'tmagan bo'lsa, uni o'tkizib, o'tkizmaguncha endi albatta bemor kutib turmaydi, ekstrana yordam berish kerak, sifatli va sinovdan o'tgan dorilarni qo'llab turish kerak.